Mana biza hozir где-то 30 minutdan keyin chiqamiz samolyotga. Biza Turkiyaga uchib ketyapmiz. Hozir sizlarga yig'ilgan pullarni ko'rsataman. Mana bu birinchi счёт, yig'ilgan pul. Hozir ikkinchi счёт ni ko'rsataman. Mana bu kartamiz. Uchinchi, to'rtinchi kartamiz. Uchinchi, Вообще uchinchi. не видно. Не видно? Сейчас, подожди, вот так. А, все, видно. Endi sizdagi. Bering menga. Hozir. Bering. Bu qaynimniki. Bu Oyimniki. Oyimniki, oyimnikiga yig'ilgani. Chunki blok bo'lib qoldi-yu. Oyimni kartalaridan qo'yib turdik. Hozir Endi Kapital. Kapital banknikini hozir ko'rsataman. Kapital ham, ikkovi hammi? Faqat Mana hozir, hozir beraman. Hozir. Mana bu vizasi, oyimni vizasi bu. Общий yig'ilgan summani sizlarga ko'rsataman hozir, hisob-kitob qilib aytamiz istoriyada. Mendan ilohim duo qilinglar, tuzalib ketay, yaxshi bo'lib ketay, nasib, yurib ketay, eng muhimi. Hammaga rahmat kattakon, pul yig'ib berganlaringiz uchun. Jasmin opaga ham rahmat kattakon. Ular men uchun turibdilar. Siz ham aytavering, Jasmin opam harakat qilyapti-da, chunki. Hammalaringga rahmat, xalqim. Jasminajon, sizga alohida rahmat. Siz bo'lmaganingizga bu ko'tarilmasdi. Juda katta yordam Pul yig'ishga berdingiz. Aynan siz katta Ayniqsa, ha, yordam pul berdingiz. yig'ilishga sizni nimangizni qilsangiz Kattang'iz katta. Katta bo'ldi. Rahmat, Opajon, katta rahmat rahmat. Opajon.